Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtifidəki ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qınamsız diqqətlər ekranımız olsun. Yeni Dehlidə Hindistan-Uyğur qeyrindaşlıq uçuruşu ötküzüldü. Xalqara Şərq Türkistan Təşkilatlar Birliki Həyəti Hindistan ziyarəti cəryanında Hindistanda yaşayatqan Uyğurlar bilən paytaxt Yeni Dehlidə qeyrindaşlıq uçuruşu yığını ötküzdü. Xalqara Şərq Türkistan Təşkilatlar Birlikinin rəisi Hidayətullah Oğuzxan başçılığındakı heyət 8-ci sentyabrdan tartib Hindistanda ziyarəti bulubatqan bolub, Hindistanda Şərq Türkistan məsələsi üçün yeni bir xizmət, hərəkət meydanı və mühiti yaratış, onu kengaytirish üçün bir qism siyasi yollar, akademiklər, parlament əzaları, cəmiyyət təşkilatları və müxbirlər bilən Şərq Türkistan məsələsi haqqında ünümlük söhbətlərini ötküzgən. Bildirilishicha, hay'atning Hindistonni ziyorat qilishdagi muhim maqsadlaridan biri Hindistonda yashayotgan Uyg'urlar bilan aloqa bog'lash bo'lib, jiddiy harakat qilish orqali Hindiston Uyg'ur jamoatining jamoat arboblari va yetakchilari bilan Hindistonning poytaxti Yangi Dehlida alohida uchrashuv yig'ini o'tkazgan. Hay'atning Hindistondagi Uyg'ur jamoati bilan aloqa o'rnatishi va ular bilan bir yerga jam bo'lishida Hindistonda yashayotgan Uyg'urlar ko'pligan fidokorlikni ko'rsatgan bo'lib, hay'at bilan bir yerga jam bo'lgan Uyg'urlar bu Qatimliq uçuruş üçün Hindistanın Şərq Türkistanğa çigir alındığan Cammu, Kəşmir, Ladakh və Kargil rayonlarından uzun və cəbalıq yollarını besib ötüb paytaxt Yeni Dehliyə gəlgən. Bunların içində Hindistanda yaşayatqan Uyğur cəmaət ərbabları var olub, bu qatimliq qeyrindaşlıq uçuruş yığınında Şərq Türkistan davası haqqında ətraflıq fikir almaşdırğan. Təşkilatlar Birliki Həyətinin Hindistandakı ziyarəti və bu cəryandakı əlaqə işlərinə Hindistan Uyğur Cəmiyyətinin rəisi Vasim Abdullah əpəndi bilən advokat Muhammad Şafi Lassu əpəndilər əlahidə küç çıxarğan. Həyətinin bu qatımlıq ziyarətdəki mühim nəticələrindən biri Hindistan Uyğur Cəmiyyətinin quruluşu olub, Xalqara Şərq Türkistan Təşkilatlar Birlikinin Hindistan vəkili Vasim Abdullah əpəndi cəmiyyətinin məsulu olub təyinlənən. Cəmiyyət təşkilləş yığınıda Hindistanda yaşayatqan Uyğurlar bilən mühim temalar müzakirə qılınğan bolub, bu cəmiyyətni quruş arqılıq Hindistanda yaşayatqan Uyğurlar bilən muhacirətdəki başqa Uyğur cəmiyyəti arasındakı əlaqəni küçəytiş, Hindistandakı Uyğurlarının milli kimliyi, dili, mədəniyyətini canlandırış cəhətdən səhifə açılğan. Hay'atning bu qatimliq Hindiston ziyoratining natijasini Hindistonda Uyg'urlarning kulturini jonlantirish hamda Sharq Turkiston masalasini Hindiston jamiyatiga tunishtirish, Hindistondagi Uyg'ur farzandlarining ma'rif, xizmat va turmush sharoitlarini yaxshilashga harakat qilish, Hindistondagi Uyg'urlar vositasi bilan Sharq Turkiston va Hindiston xalqi orasidagi do'stlik aloqasini uzluksiz kuchaytirish, Hindiston hukumati va xalqining qo'llashini qo'lga keltirishga, qonuniy jihatdan kafolatga erishishga, jamiyat va davlat bilan bo'lgan munosabatni kuchaytirish tirishchanlıq körüstüş, ahirada Hindistan tərəf bilən mühim məsələlərini inçki müzakirə qilish basqıçıqı yetib beriş qatarlıq nöqtələrgi yığıncaqlaşqı bolu dikən. Növətdə Hindistandakı Uyğurlar yaşaydıqan Cammu, Kəşmir, Ladakh və Kargil rayonu qadimki Ladakh yolunun üstüdü bolub, Ladakh və Cammu, Kəşmir, Sirinagar əsrlərdən beri Şərq Türkistan xalqının mədəniyyət, iqtisad, siyasət, sayahat, və tashqi dunyo bilan aloqa qilish jihatidan muhim tarixiy ahamiyatga ega bo'lib kelgan. Sharq Turkistonni xitoylashtirish tadbirlarini ko'paytmoqda. Xitoy Sharq Turkiston xalqiga qarshi irqiy qirg'inchilik yurgizish bilan Sharq Turkistonni xitoylashtirish jinoyatini mos qadamda ijro qilayotgan bo'lib, bu razil planiga asosan yaqinda yana Sharq Turkistondan uy sotib olganlarga eng yuqori bo'lganda 15 ming yuan yordam to'liqlamasi beriladiganligini e'lon qildi. Xitoy tashviqot organi Tangritog' to'rining 14 sentyabr xabar qilishicha, Xitoyning aloqador o'rinlari Sharq Turkistonda tovar uy iste'molini qo'zg'atish uchun 8-chi diviziya Shixanzi shahrining 2024 yillik tovar uy iste'mol yordam to'liqlamasi faoliyatini yo'lga qo'yish loyihasini yo'lga qo'ygan. Bu harakatga asosan 8-chi ayning 1-chi kundan 12-chi ayning 31-chi kunigacha siyosat yo'lga qo'yilgan mazgilda yangidan selingan tovar uy sotib olgan hamda 7 kun ichida tovar uy ilim-setim to'xtamini aniga oldirishni tamomlagan uy sotib olguvchilarga 8-chi diviziya Shixanzi shahri elektronlik iste'mol bileti to'liqlamasi berilgan. Buning ichida yangidan selingan tovar uy jihatda
келишим имзалаган товар өй көлемі 100 квадрат метрден төмен болған хейридарларға әр бір жүріш өй үшін 10 мың юан істимал беліті ярдам төліқлімесі берілді кен. 100 квадрат метр вә оныңдың юқыры болған хейридарларының әр бір жүріш өйге 15 мың юан істимал беліті ярдам төліқлімесі берілді кен. Yeniden selingan soğudu mulazimet öyü cahette, soğudu mulazimet öyünün pütüşüş sonması 500 min yuandın 1 milyon yuan geçi bolgan xeyridarlarga her bir yürüş öyü üçün 10 min yuallik istimal beleti yardım tolukluması berildiken. Pütüşüş sonması 1 milyon yuandın aşkan xeyridarlarga her bir yürüş öyü üçün 15 min yuallik istimal beleti yardım tolukluması berildiken. Xitoy Sharq Turkistonni butunlay xitoylashtirish uchun turli tashviqot vositalari orqali har xil nomlarda Xitoy o'lkalaridan oqqullarni taklif qilib Sharq Turkistonga yerlashtirish harakatini kuchaytirib kelmoqda. Bundan ilgari tarqalgan sillardimi Xitoylar Sharq Turkistonga yerlashishga chaqirilib, oqqullarga haqsiz yer, haqsiz uy, o'simsiz qarz, zo'r miqdorda yordam puli ta'minlanadiganligi tashviq qilingan. Ammo Sharq Turkistonning haqiqiy egalari bo'lgan Uyg'urlar yer, zamin, xizmat, hunarlardan ayrib etilib, Xitoy o'lkalariga surgun qilinib, majburiy amgakka selinmoqda. Kuzatuvchilar Xitoyning Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik yurgizish bilan birga alohida yuqori ta'minotlar turli nomlar bilan zo'r miqdordagi Xitoy oqqullarini ko'chirib kelish harakatini izchil jiddiy davomlashtirayotganligini Xitoyning tashviqot odatiga qaraganda haqiqiy sonning Xitoy rasmiy e'lon qilgandan necha hissa ko'p ekanligini bildirishmoqda. Gollandiya parlamenti qaror ma'qullab, Xitoyning egalik huquq da'vosini rad qildi. Gollandiya parlamenti qaror ma'qullab, Xitoyning Birlashgan Davlatlar Tashkilotining 2758 nomerli qarori Beijingning Tayvanga bo'lgan egalik huquqini bekitgan degan da'vosini rad qildi. Amerika vazining xabar qilishicha, Gollandiya parlamenti 12-sentabr 3ga qarshi 147 ovoz bilan Xitoy siyosiy xalqaro parlament ittifoqining IPAC birlashma raisi Gollandiya parlament a'zosi Jan Pater Noti sunğan BDT umumi yig'inining 2758 nomerli qaroriga aloqador taklifni ma'qullagan va shundaqla Gollandiya hukumatidan mazkur taklifni Yevropa ittifoqining qo'llashiga erishtirish uchun harakat qilishni talab qilgan. Bildirilishicha, BDTning 79 Jinoyatlik umumiy yig'ini 11-sentabr Nyu-Yorkga joylashgan BDT bosh shtabida ochilgan bo'lib, dal umumiy yig'in ochilgan mazgilda Gollandiya parlamenti Tayvanning BDTga munosabatlik organlariga qatnashishini qo'llaydigan bu taklifni ma'qullagan. Undan boshqa Avstraliya parlamenti ham o'tgan oyda parlament a'zolaridan David Fawcett va Debora O'Neil o'tirg'i qo'ygan o'xshash taklifni ma'qullagan bo'lib, mazkur taklif BDT umumiy yig'inining 2758 nomerli qarorining asli ma'nosini asliga keltirishni talab qilgan, ya'ni bu qarorning Xitoyning Tayvanga egidorchilik qilish huquqini bekitmaydiganligi ta'kidlangan. Xitoy siyosati xalqaro parlament ittifoqi dunyoning har qaysi joylaridagi 40 parlamentdan kelgan taxminan 250 parlament a'zosidan tashkil topgan xalqaroliq ittifoq bo'lib, uning nishoni demokratiyani ilgari surish va Xitoyning qayt ko'tarishining asosiy qoidalar va inson huquqlari tuzumiga elib keldigan tahdidini to'sishni nishon qiladi ekan. Xitoy siyosati xalqaro parlament ittifoqi bu yil 7 oyda Tayvanda yillik yig'ini ochgan bo'lib, Gollandiya parlamentiga taklif sunğan parlament a'zosi Pater Noti va Avstraliya parlament a'zosi Fawcett va O'Neillar o'z vaqtida Tayvanga berib yillik yig'inga qatnashgan. Bu yillik yig'inda BDT umumiy yig'inining 2758 nomerli qaroriga aloqador qaror tekstining ulgu nusxasi ma'qullangan. Isroiliya bilan Hizbulloh bir-biriga hujum qilmoqda. Isroiliya bilan Livandagi Hizbulloh harakati o'rtasida o'zaro hujum qilish davomlashmoqda. İsrailiya Dövlət Müdafiə Armiyasının bildirişçə, tang səhərdə şimaldakı Safet şəhəri və ətrafına 55 raketamyot etilgan bolub, birinci qatımlıq hücumda 20, ikinci qatımlıq hücumda 35 raketamyot etilgan. Bəzi raketamyotlar paçaqlab taşlanğan, bəziləri uçuq rayonlara düşkən. Bu hücumlarga javoban Livanning janubidagi Katyushalar hücum nishoni qilingan. Isroiliya taratqolarining xabar qilishicha, Isroiliyaga etilgan bir qism raketamyotlar o't apitini keltirib chiqargan. Hurmatli ko'rmadirimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, atki programmada ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.